Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun o'tadigan mavzumuz 4-mavzu. Iqtisodiyotni modernizatsiyalash sharoitida zamonaviy logistik texnologiyalarning zaruriy shartlari. Reja. 1. Logistika tarixidagi barcha logistik texnologiyalar, metodlar, ularning samarasi. 2. Ishlab chiqarish siklini qisqartirish metodlari. 3. Iqtisodiyotni modernizatsiyalash sharoitida outsourcing va insourcing usullari. Logistik texnologiyalar o'zining tejamkorligi va kam xarajatligi bilan ahamiyatga ega va bu iqtisodiyotni modernizatsiyalash sharoitida yanada dolzarblik kasb etadi. Chunki iqtisodiyotda resurslarning cheklanganlik sharoitida ishlab chiqarish samaradorligiga erishish har qanday korxonaning raqobatbardoshligida o'ta barqaror bo'lishi hamda bozorda o'z o'rnini yo'qotmasligiga aynan shunday texnologiyalardan samarali foydalanish sabab bo'ladi. Logistika tarixidagi barcha logistik texnologiyalar va metodlar o'zining samarasini ko'rsatgan va bu albatta uni qo'llayotgan korxonalarning ishlash tamoyillariga ham bog'liq bo'lgan. 1980-yillar oxiridan boshlab ko'pgina g'arbiy ishlab chiqarish firmalarida Lean Production logistika texnologiyasi keng tarqaldi va u tom ma'noda tejamkor ishlab chiqarish sifatida tarjima qilindi. Bunday texnologiyaning g'oyasi aslida just in time yondashuvining rivojlanishi bo'lib, Kanban va MRP2 tizimi kabi elementlarni o'z ichiga oladi. Ushbu logistik texnologiyalarning mohiyati quyidagi asosiy komponentlarning ijodiy birlashishidandir. 1. Yuqori sifat, ishlab chiqarish partiyalarining kichik o'lchamdaligi, zaxira darajasining kamligi, yuqori malakali kadrlar, moslashuvchan uskunalar. Tejamkor ishlab chiqarish bu Toyota kompaniyasi ishlab chiqarish tizimini g'oyasining metodologiyasidir. Amaliyot shuni ko'rsatadiki, buyurtma bajarilish vaqtining 95% va bu kutishga sarflanadigan vaqtdan iborat bo'lgan. Kanban tizimi dastlab Yapon menejerlari tomonidan ishlab chiqilgan bo'lib, mazkur tizim o'zagini zarur mahsulotni talab etilgan miqdorda va belgilangan muddatda yetkazib berilishini nazarda tutuvchi just in time, ya'ni o'z vaqtida tizimi asoslari tashkil etdi. Ushbu tizim ishlab chiqarishni tezkor bajarishga xizmat qilgan holda o'z tarkibida nafaqat maxsus kartochkalarni, balki transport vositalarini, texnologik va operatsion xaritalarni ham kiritadi. Ortiqcha mahsulotlarning yuzaga kelishi, belgilangan muddatdan avval ishlab chiqarish, yaroqsiz mahsulotlarni ishlab chiqarishga yo'l qo'yilishi, transportda tashish faoliyatini oqilona tarzda tashkil etilmaganligi, ortiqcha zaxiralarni saqlanishi kabilar ushbu metoddagi yo'qotishlar hisoblanadi. Kanban tizimi har bir ishlab chiqarish bosqichida ishlab chiqarilgan mahsulot miqdorini tezkor tartibga keltirilishini ta'minlovchi axborot tizimi hisoblanadi. 2. Ishlab chiqarish siklining qisqartirish metodlari. Ular bir necha operatsiyalardan tashkil topgan yoki qayta sozlash vaqtini qisqartirish metodlari.
operatsiyalarni me'yorlashtirish metodlari. Me'yorlashtirish metodining asosiy bosqichlarini tashkil topadi. Iqtisodiyotni modernizatsiyalash sharoitida outsourcing va insourcing usullaridan ham foydalanish keng ko'lamda rivojlangan. Outsourcing atamasi ingliz tilidagi tashqi resurslardan foydalanish so'zlarining qisqartmasidan shakllanadi. Xalqaro amaliyotda bu atama tashkilot tomonidan mustaqil ravishda amalga oshiriladigan tashqi tashkilot funksiyalari yoki faoliyatning ayrimlarini odatda uchinchi tomonga o'tishini anglatadi. Outsourcing ko'pincha 20-asr fenomeni, shuningdek, so'nggi 10 yilliklarda biznesning eng katta ochilishi deb ataladi. Chunki faqat 20-asrning 80-chi yillarida ushbu xizmat turi amaliyotga joriy etila boshladi va keng miqyosda yoyila boshladi. Outsourcing kompaniyalarga zarur xizmatlarni taqdim etadigan zamonaviy texnologiyalar, bilim va tajribaga ega bo'lishlari faqat o'zlari uchun foyda emas, balki mijozlar uchun ham katta foydalidir. Bu har ikki tomon uchun ham qulaydir, chunki ularning har biri o'z resurslarini kuchli va istiqbolli faoliyatini rivojlantirishga qaratishi mumkin. Asosiy tuzilishiga nisbatan outsourcing bo'linishi quyidagicha bo'lishi mumkin. Ichki va tashqi. Ichki outsourcing biznes tizimidagi funksiyalarni qayta taqsimlashda, shuba bo'linmalarini tashkil etishda va keyinchalik ularni ajratishda ifodalanadi. Ichki outsourcing kompaniya uchun outsourcer faoliyatini nazorat qilish, xizmat sifatini saqlab qolishning yagona usuli yoki o'z muammolarini namoyon variantlar bilan hal qilish imkoniyati mavjud bo'lganda, ya'ni ichki outsourcing kompaniyaning strategik manfaatlarni tashkil etuvchi faoliyat sohalarida o'z vakolatlarini saqlab qolish va rivojlantirishga imkon beradi. Bundan tashqari, ichki outsourcingni qo'llash sababi ushbu xizmat bozorining kam rivojlanishi bo'lishi mumkin. Tashqi outsourcing funksiyalari tashqi tashkilot outsourcerga o'tkaziladi. U bozorga yo'naltirilgan va hamkorlar o'rtasida uzoq muddatli munosabatlar mavjudligini ko'rsatadi. Kompaniyaning asosiy faoliyati bilan bog'liq bo'lmagan va strategik ahamiyatga ega bo'lmagan funksiyalar uzatilganda tashqi outsourcing maqbuldir. Faoliyat turi va bajariladigan xizmatlari hajmi quyidagi operatsiyalar ketma-ketligi asosida amalga oshiriladi. Qisman outsourcing sizga buyurtmachi tashkilotning individual talablariga katta e'tibor berishga, muayyan yechimlar topishga, muayyan faoliyat sharoitlariga e'tibor berishga imkon beradi. Ushbu grafikda to'liq va qisman outsourcing o'rtasidagi farqlar tasvirlangan. Insourcing kompaniyaning tarkibiy bo'limlari, shuningdek, tashqi kontrahentlarga maxsus xizmatlarni amalga oshiruvchi xususiy